Makka'dan Medine'ye hicret kıldılar. Hicrette 3 gün sabır gördü, kop gitti Hazreti Ebu Bekir bilen, deyken işi be. Şimdi her günü sahabeler bana şu cahaya çıkışardı. Her günü şu yöreğe çıkıp Resulullah'ın gelişini meş tarafta kütlerdi. Meş yerden kütlerdi Resulümüz Aleyhisselam'da. Kinalar diyen var o, meş yerden kütlerdi. Bana onu karayı 15 asırlık furma meşik gelesi. 15 asırlık ha. Bana bana çıkış yolu, bana onu oturadigan cahaya. O tepede göre yapsın mı? Oturadigan cahaya, sahabelerdi. Abu Hurayra radıyallahu anhu, Anas ibn Malik radıyallahu anhu mana bu iki. İkalasi o'tirishardi, poylashardi masjidda. Sahobalar tomlarga chiqqan, xurmolarga chiqqan masjidda o'tirardi. Men payg'ambar alayhisolatu vasallam uzoqdan qoralari ko'rinib qoldi Rasulullohni. Ko'rinib qoldi Hazrat Abu Bakr bilan kelyotgani. Bu yerdan turib, ha. Bu yerdan baqirishdi, ana Rasululloh kelyaptilar dedi. Ana Rasululloh! Allohu akbar! Allohu akbar! Rasululloh ko'rindilar! Hidoyatga boshlovchi xushxabar eltuvchi zot keldilar. Allohu akbar. Yo'q. Mana shu joyga kelib payg'ambar alayhisolatu vassalomni masjidga to'xtatishdi tuyalarini. Tuyalar ha, hozir uchrar ekan. Rasulimiz alayhisolam masjidga tuyalarini to'xtatishdi qarang. Rasululloh monovi ham 15 asrlik. Mana ko'rayotgan chaylisa. Monovisi yangi qilingan, lekin ustunlari 15 asrlik. Rasululloh ko'rgan ustunlar. Rasulimiz alayhisolam Mashirdan Hazrat Abu Bakrni shu yerdan kirdi. Hazrat Abu Bakr kelasizmi? Keling dedi. Kelishdi-da, mana shu joyga Rasulimiz alayhisolamga bir to'ngak qo'yishgan edi Rasulullohga. To'ngakka o'tirdi. O'tirganda Madinalik ansori ayollar bu yerda o'tirgan edi, alohida chaylarning tagida. Ko'ryapsizmi? Ayollar kelib Rasulullohga bayat berdi, Madinalik ayollar. Qolgan musulmonlar bayat berdi. Payg'ambarimiz alayhisolam chanqagan edi. Chanqaganida suv keltiringlar dedi Hazrat Umar. Mana bu quduqni suvini olib kelishdi. Quduqni suvini olib kelishdi, Hazrat Abu Bakr ham chanqab turibdi dedi. Rasululloh Abu Bakrga berib, Rasululloh siz ichsinlar dedi. Keyin orqasidan Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalomga Rasululloh ichuvdi, Hazrat Abu Bakrni ham chanqoqlari qondi. Keyin Rasulimiz alayhisalom asr bo'lib qoldi. Rasululloh azon ayting Bilol dedi. Diyodi Hazrat Bilol mana yerdan chiqdi mana. Mana shu joydan Hazrat Bilol chiqib bu yerga chiqib azon aytdilar, ha? Hazrat Bilol chiqib mana shu joyda azon aytdilar. İlk azon Madinadagi azon aytuvdi. Payg'ambar alayhisalom asr namozini mana shu joyda o'qidi sahobalar bilan birga. To islom olamidagi birinchi masjid Qubo qurilguncha Rasululloh 5 vaqt namozni 15 kun davomida mana shu joyda o'qiganlar. Mana shu joy o'zgartirilmagan. Rasululloh ashbayt qanday o'qigan bo'lsa shunday o'qigan. Shunday bo'lgan. Hozir ana shu joyda biz xutbani shom o'qiymiz inshaalloh. Rasululloh sunnatlarini tiriltirgan holatda. Keyin yana bir narsa bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisalomni hammalar aytdiki, "Yo Rasululloh, biz uyimizga kirsinlar. Yo Rasululloh, biz uyimizda mehmon bo'lsinlar." dedi. Rasululloh aytdiki, "Tuyamni solimga qo'yinglar. Tuyamga Alloh buyurgan joyga kiraman." dedi. Rasululloh tuyalar shu yerda edi, Qasvo. Qasvoga buyurdi, Qasvo o'rnidan turdi-da, shunaqasi yurib borib turib, o'n ro'parada turgan eshikka Abu Aybar Ansoriy uylariga kirdi, to'xtadi. Ana ro'paradagi yashi bo'ladi. Rasululloh ana shu joyda 2 oydan ziyod yashagan. Avval birinchi qavatlarda, keyin ikkinchi qavatlarda qanday bo'lsa shunday saqlangan ana shu uy. Abu Aybar Ansoriy radhiyallohu anhu deyish bo'ladi. Tuyalar Qasvoda turadigan joylar, xo' hashay turibdi, ana shu joy bo'ladi. Mana masjidga tuyalar to'xtaydi. Juda yaxshi bo'ladi. Rasululloh ayva payg'ambarimiz alayhissalom. Ha. Rasululloh alayhissalotu vasallam ko'rgan mana ana shu devorlar hammasi mashinalar aytyapti. Rasululloh mana shu joyda mana shu holatda yashagan. Yerlari ham xuddi shu bo'lgan. Ilomi bo'lmagan, boshqasi bo'lmagan Abu Ayyub uylarida. Mana shu yerda yashab Rasululloh alayhissalom avval birinchi qavatlarida yashaydi. Abu Ayyub aytadi, "Yo Rasululloh, deb tepaga chiqsinlar" deydi. Desa keyin, "Yo Abu Ayyub, meni Abu Ayyub deb meni uyimga to'q." Meni uyimga dilini oldirgan yosh kattalar ham keladi deydi. Qaynalar tepaga chiqqan. 2 kundan keyin majburlab tepaga olib chiqishadi.